Menga olib kel. Bu yoqqa ber. Bering, bu oyimniki. Oyingniki edi. Endi meniki. Buni dadang menga bergan. Tushundingmi? Babir bu ko'ylakni yoqib yuborasiz. Hov, Oyimni chiroyli ko'ylaklari edi. Ilonni bolasi. Bermayman ko'ylaklarni. Ehtiyot. Ilonni bolasi chayon deyishgan. To'ppa to'g'ri aytishgan ekan. Tushundingmi? O'zi siz ilonsiz, oyim yaxshilar. Hech qachon sizga biz urmaganlar. Ilyos, ketdik. Hozir tog'amga aytib beraman. Shoshmay tur. Hali qaytib kelasan. O'shanda kuningni ko'rsataman seni. Bor, chiq. Oyimni kiyimlarini olib keldim. Ber bitta xilli. Bolam deya ko'zu qoshimni.